Assalomu alaykum Amerikadagi vatandoshlar. Xudo xohlasa yana sizlar bilan vidolashamiz. 20-oktyabr kuni Kaliforniya shtati Sakramento shahrida konsert dasturimiz bo'lib o'tadi. 21-oktyabr kuni Ohayo shtati Cincinnati shahrida yana konsert dasturimiz bo'lib o'tadi va 22-oktyabr kuni New Yorkda eng katta konsert dasturlarimiz sizlar uchun taqdim qilinadi. Ya'ni yurtimni sog'indim deb nomlangan yurtni, to'yini, ob-havosini, bayramlarni sog'inib yurgan barcha vatandoshlarimizni xursand qilamiz degan umiddamiz. Ziyoda, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Ziyoda bilan va dizayn jamoasi bilan sizlarga xizmat qilamiz. Demak, konsert ma'lumotlarini videomiz pastda joylab qo'yamiz. 20, 21, 22 oktyabr kunlari Amerikada konsert dasturlarimizda hamma-hammangizni kutib qolamiz. Sog' bo'linglar. Bir qiz tirs, tirs, tirs yurib kelyatir. Yurak dük, dük, dük etib uryatir. Bundin husun cemalni görüp aklı huşum menden geçip baryatır.